لو أنزلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادرلر bugün 2023 yıl 16. May. Hazırda biz Suriyanın İdlib'de yerleşen Kanaf nomli yetim ta'lim markazidamiz. Va bu Kanaf nomli yetim ta'lim markazida 350'ga yaqin yetim talabalar ta'lim olishadi. Va xabaringiz bor, biz Ramazon bo'yi siz azizlardan kelgan iftorlik taomlarini bu yetim ta'lim markazida bir necha bor uyushtirdik Ramazon bo'yi. Biz İdlib bo'limida 100 ta talabalarga sizlardan kelgan iftor taomlarini ulashtirdik va ikkinchi bo'limi Suriyaning o'sha İdlib viloyatidagi Dana shahrida mavjud bo'lib, ya'ni umumiy olib hisoblab aytganda 350 yetim talabalar ta'lim olishadi va bugun bir necha talabalar Qur'on, Alloh taoloning Qur'oni Karimni to'liq yodlab, hozirda ushbu qorilarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tyapti. Va shu munosabat bilan bizni ham ushbu taqdirlash marosimiga da'vat qilishgan ekan. Biz ham sizlarning nomingizdan bu yerda tashrif buyurib bu yerga keldik. Va Alloh taolo o'zi barchamizni Qur'on ahlidan qilsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadisda rahmat qilib aytganlaridek, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ona va 'allama." Sizlarning eng yaxshingiz Qur'onni o'zi o'rganib va uni boshqalarga o'rgatganidir. Shunday ekan aziz birodarlar, Alloh taolo o'zi barchamizni Qur'onni o'rganib va unga amal qiluvchilardan qilsin. Alloh taolo o'zi barchangizdan rozi bo'lsin inshaalloh. بوعد الله أن يتحقق يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرق. Aziz birodarlar, shu fursatdan foydalanib ushbu Kanaf nomli yetim ta'lim markazini faoliyatlaridan biroz bo'lsa-da bir tanishib bo'lsak deb maqsad qilgandik. Hozirda ko'rib turganingizdek bu ta'lim markazida o'qiyotgan bolalarning hammasi yetim bolalar. Yetim bolalar madrasada qolib ta'lim olishadi, qolib Qur'on o'qishadi va shu kundalik rasxodini shu madrasaning idorasi bir kunlik miqdorini 1 dollar 80 sent deb belgilab chiqqan. Bir oylik nimasi, bir oylik yetimni shu kafolati 55 dollar, bir yilligi 660 dollar. Va agar kimda kim shu yetimlarga kafillik qilmoqchi bo'lsa, inshaalloh bizlarni Telegram, WhatsApp tarmoqlarimizga aloqaga chiqishadigan bo'lsa, sizlarni omonatlaringizni ushbu yetim talabalarimizga, yetim bolalarimizga yetkazamiz. Zero payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadisda marhamat qilayotganlaridek, ana va kafirul yatimi kahatayni fil janna. Jannatda men va yetimni o'z kafilligiga olgan kishi bilan men mana shundaydirman deb, ya'ni oramizda bir hech bir to'siq yo'q, shunday yaqinmiz deb turib hadisda marhamat qilib aytganlar. Alloh taolo o'zi barchamizni ko'plagan solih amallar qilishlikka, o'zi rozi bo'lgan amallarni qilishlikka muvaffaq qilsin. Alloh rozi bo'lsin, Alloh qabul qilsin barchamizdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.